Mana shuni. Ha, Qulchilikka keldik, o'rgiling. Xolajon, adam bilan bekatda gaplashish kerak bo'lsa, jahllar yomon. Keptilar ona bola, o'ynanglar xola xola. Shomda uxlaydi tovuq, tashqari muncha sovuq. Uyga kiring va ising. Keyin o'tirib olibdi to'g'ringizga, gaplarim bor o'g'lingizga. Manga qara, o uka, bo'lma bunaqa слабый bola. Kafeda keladi счёт, bo'lajak qaynotang, a? Yaxshi odamga o'xshaydi. Qoyil qolmadim lekin man qizimni didiga. Sher chidab bo'lmayapti qo'ltig'izni hidiga. Kelayotgan balchiq, qizingiz esa g'irt, qanchalar chiroyli ekan. Uydagi itinglar tishlaydimi? To'ydan keyin qizim ishlaydimi? Qizingizni man o'zim boqaman, to'ydan keyin rosa ko'ngliga qarayman, dada, bera qoling. Mana aytyapmiz-ku rep, tez qizingizni bering, shef. Piyoladagi choyingizni ichib qo'ydingiz-u, rep eting desam, eplolmayapsiz-da. Opa, nozini olurmang, ko'ningiz bor-u, tezroq deng, sizdan keyin ham singlingiz bor-u.